Avval xabar qilinganidek, respublikamizning barcha hududlarida jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash, amalga oshirilayotgan ijtimoiy profilaktika tadbirlari samaradorligini yanada oshirish, mahallalarda kriminogen vaziyatni yaxshilash maqsadida xavfsiz hudud dolzarb 50 kunlik maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir doirasida Andijon viloyatining Andijon tumanida ham huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda probatsiya yo'nalishlari bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Xususan tuman hududidagi umumiy ovqatlanish joylarida uning egalari hamda ishchi xizmatchilari bilan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga qaratilgan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, biror ko'ngilsiz holat sodir etilgan taqdirda zudlik bilan ichki ishlar bo'limiga xabar berishlari shartligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, savdo do'konlarida olib borilgan profilaktik ishlar davomida eng avvalo hudud xavfsizligini ta'minlash uchun kuzatuv kameralari o'rnatish hamda qo'riqlash pultiga ulash choralarini ko'rish zarurligi to'g'risida tadbirkorlar bilan atroflicha suhbatlar o'tkazildi. Unda ayrim savdo do'konlarining qarovsiz qoldirilishi oqibatida sodir etilgan o'g'irlik jinoyatlari aniq misollar yordamida aytib o'tilib, hushyorlik va ogohlikka chaqirildilar. Bundan tashqari, ozodlikni cheklash tariqasidagi jazoga hukm qilingan shaxslarning sud tomonidan belgilangan cheklashlarga rioya etishlari, mahkumlarning yashash joylaridagi ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan nazorat tartibida o'rganilib, o'z zimmasiga yuklatilgan majburiyatlarni bajarmagan taqdirda jazoning boshqa og'irroq turiga almashtirilishi mumkinligi bo'yicha profilaktik ishlar amalga oshirildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash maqsadlariga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar Andijon viloyatining barcha shahar tumanlarida davom etilmoqda.